Actasper preparati nasl qoldirish imkoniyati bu insonga berilgan eng katta baxt. Ekologiyaning yomonlashishi, nosog'lom ovqatlanish, betartib hayot, zararli odatlar erkaklarning andrologik kasalliklarni ko'paytiryapti. 20-35 yoshdagi erkaklar spermatogenezining buzilishi, erkaklar bepustligi o'zbek jamiyati uchun jiddiy tibbiy ijtimoiy muammo. Dunyoda 8-15% juftliklarning teng yarmi aynan erkaklarning jinsiy muammolari tufayli farzandsizdir. Bovard yo'qotilgan umidni Actasper bilan qaytaradi. Inson reproduktiv salomatligida bu moddalarning har biri beqiyos hissasi bor ekanligi bilan alohida ahamiyatli. Actasper erkak pushtidagi sog'lom urug'larni kuchaytiradi, konsentratsiyasini oshiradi, ularning sifati, faolligi va yashovchanligini kuchaytiradi, erektil disfunksiyani bartaraf qiladi.